Sizlarga yana aytaman, Captiva narxi bunchalik tushib ketadi deb o'ylamagan edim. Xullas 2013-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 3 sotuvda ekan. Mashinamiz rangi qora bo'ladi akalar. Motor holatini ko'rsatib o'tamiz. 3lik atmosferli motor hisoblanadi. Juda ham bahaybat motor. Eng muhimi, yili eskilikka qaramasdan kraskasi qayerda bor desalaring, mana shu yerda bor ekan. Kapot uchi bilan krivoga o'tgan, bo'lib qolgan joyga garantiya deyapti egalari. Mashinamiz 290 ming kilometr massofani bosib o'tgan. Balon holatiga keladigan bo'lsak, to'rtta yumshoq yangi balon qo'yilgan, u balon holati o'rtacha. Yaxshi holatda turibdi, paroga zavodga bo'ladi. Motor qismi, salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat. Tepalar lyuk bor. Sedenkalari bitta chihol o'zingiz uchun qo'ydirib olasiz, bitta himsiga qildirasiz. Yaxshi holatda. Aytib o'tganimiz 290 ming kilometr masofani bosib o'tgan, orqa qismi marhamat. Mashina 280 ming kilometr to'liq benzinda harakatlangan ekan. Yangi zamish chihol bor. Bil. Akamiz o'zi aslan menga aytib qo'ydilar, 4 ta yangi zamish chihol bor dedilar. Agar olsalaring bonusga beriladi. Xullas akamiz aytib o'tganimiz 280 ming kilometr masofani benzinda bosib o'tgan ekanlar. Hali 10 ming bo'ldi dizma aka, probega 10 ming bo'libdi. Metan gaz bilan o'rnatilgan ekan mana. Kim uchun? Sizlar uchun. Xullas narxi hamma uchun qiziq. Buni aka keling bitta savdosini qilaylik buni. Aka, o'tgan safar qancha qo'ydik dedingiz? 12 qo'ygan. 12 ming qo'ygansiz o'tgan safar. Tochkasi bo'lishi 11300 dedilar. Agar bizning kanaldan kelsalaring yana bir 2 so'm sunnatga o'tib berasiz. 1 so'm aka. Captiva yaxshi dastanida ekan. Idealni telefon raqamini ayting qoldiramiz. 99 qo'sh 224 25 24. Telefon qilib baraka qilasizlar. Captiva izlab yurgan tanishingizga jo'natib qo'yasiz. Puliga stoyish Captiva mana shu deb o'ylayman bozorda.